Zelenski Boris 90'dan artık şahsiye nisbeten sanksiyalar kırdı. Ukrayna Prezidenti Vladimir Zelenski Milli Xavfsizlik ve Müdafaa Kengashinin 190 nafar cismani ve 290 nafar yuridik şahsiga nisbatan yangi şahsiy sanksiyalar to'g'risidagi qarorni kuchga kiritdi. Bu haqida RBK Ukrayna xabar berdi. Sanksiyalar ro'yxatiga kiritilganlar orasida Gruziyaning Rossiyaga parvozlarini qayta tiklagan Georgian Airways aviakompaniyasi ham bor. Shuningdek, Qozondagi elektroprebor zavodi rahbari, Premium Milliy tadqiqot Politexnika universiteti rahbarlari, Boshqirdiston favqulodda vaziyatlar vazirligi boshlig'i Latipov Marat Raisovich, dronlarni aniqlash va bostirish tizimlarini ishlab chiquvchi Prokhoy texnologik kompaniyasi bosh direktori Aleksey Suslopov, Rossiya harbiy qo'mondoni zaxiradagi general-leytenanti Vadim Volkovitskiy ham qora ro'yxatga kiritilgan. Bundan tashqari kema radarlarni ishlab chiqaruvchi Salyut ilmiy ishlab chiqarish korxonasi rahbariyati, Aviar remont aksiyadorlik jamiyati, Balxov yarim o'tkazgichlar zavodi, Visokovskiy mexanika zavodi, Polat ilmiy tadqiqot instituti, Rostov optik mexanik zavodi ham sanksiyalar ostida qolgan.